Be korge men a bezol khlasan qiz xonasan. Ay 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 ay. Akin bu arazlarga ne sabab? Xuddi yurupman qizlarga qarab seni aldab. Ay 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 ay. Sen o'zing men uchun yagona. Bo'lsa da orada masofa. Bir seni deb bu yurak. Ay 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 ay. Sen o'zing men uchun yagona. Bo'lsa da orada masofa. Bo'lsin ko'ngling to'q, demakin yo'q yo'q. Qarashlaring o'q, dilga solma cho'q. Faqat seni sevaman. Sen ishon, sen ishon. Qilmagin hech gumon. Ay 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 ay. Sen ishon, sen ishon. Yonmagin rashk yomon. Ay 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 ay. Demakin yo'q yo'q. Qarashlaring o'q, dilga solma cho'q. Faqat seni